zo'r joy topib kelganman. Ana shu joyda bugun live hacklarni qilamiz. Shu kuzatinglar. Yaxshi video kontent tayyorlashga harakat qilamiz. Kerakli narsalar tushirdik. Mana hozir qayiq damlaymiz. Va olga mana shu yerga tushamiz. Shu yerdan qayiq tashlaymiz. Shu etakka tushib ketamiz. Mana do'stlar, narsalarimizni qayiqqa joyladik. Hani endi jangga boshladik. Mana sen qayiqqa joyladik. Endi mana bu jaketni kiyib olamiz. Qayiq tuzganda kiyadigan jaketimiz. Kiyib olish majburimiz. O'zimiz to'plamamiz uchun qani boshladik endi. Bismillah. Balıklar svobodno yurishibdi. Daryoda baliq ko'p. Faqat ovqat ham ko'p. Bu holatda hozir yana qancha baliq ko'paysa ham ularga ovqat yetarli. Yaxshi yuramiz. Shu oraliqqa chiqib olishimiz kerak. Sohani quruqlikda ovlash jarayonida gaplashaveramiz. Mana bu tollar tayyorlasa baliqlar urchiydigan tinch yashaydigan joy. Suvda holat zo'r. Baliqlar kelib meni ko'rib hammasi o'rtaga qochyapti. Jon kimga shirinmas? Tinch bo'lsin desa qochib qolyapti. Mana do'stlar, o'sha joy sizlarga aytgan joy. Mana shu joyda, mana shu tolni tagida ikkita belamir yuribdi. Hozir shu belamirlarda anjir bilan ovlab ko'rishga harakat qilamiz. Anjir yemasa shoptali beramiz, shoptali beramiz, uzum beramiz. Basa olmasa qamish bilan bo'lsa ham ovlab ko'ramiz. Bugun natijani xuddi mana shu joyda natija qilishga harakat qilamiz do'stlar. Silotkalar yurishibdi mazza qilib. Mana shu yerda silotkalar yuribdi. Baliq qushlar ham mazza qilib ovni qilyapti. Mayli do'stlar, kuzatinglar. Natija qilamiz bugun. Hozir mana shu yerdan belamir ovlab ko'ramiz. Mana hozir tashlaymiz baliqqa. Bismillah. Bismillah. Düşman.
Yo'q, lekin keladi. Bu yerda bola boqyapti. Buning uchun do'stlar bu yerda sizlarga hozir ovlab ko'rsatmoqchi holat. Nima yeydi, nima yemaydi. Bu joyda lakatsani ham o'chirib qo'yilgan. Maqsad ko'kchilar ketmasin. Ko'kchilar ketsa bular sho'rni quritadi. Shuning uchun bu qaysi joy, qanaqa joy demanglar, baribir kommentariyada bunga izoh bermayman. Ammo lekin Namanganda, Sirdaryoda, Sirdaryo, Namangan teritoriyasi. Bunday qilib o'qisa bo'laveradi. Baliqlar ko'p. Baliqlar seroq. Yo'q, daraxtlar toldi orasida. Ovqatdan seroq baliqlar. Baliq ko'p, baliqlar ovqatdan. Do'stlar, shu joyga qarmoq soldik. Anjir yemtiklar. Baliqlar mana shu joyda yuribdi. Yaqin bormasam kerak, borsam cho'kaydi. Ular meni taniydi. Meni ko'rgan. Bahosi natija qilamiz. O jarayonni kuzatinglar. Do'stlar, qarmoqimiz va anjir soluvdik, anjirga qaramadi. Lekin shopdol bilan urinib ko'ramiz. O'rinda almashtirdik. Mana bu yerga solyapmiz. Lekin ular siljib toldi oldiga o'tyapti, toldi orasida. Qarmoqni ham o'sha yerga ko'chirdik. Shoptoli solib. Qani shoptoli bilan sinab ko'ramiz. Natija bo'lamiz. Do'stlar, anjirga ham shoptoliga ham ololmadik. Endi maqsad ana shuda ilonbosh. Hisob qo'ydim hozir qalmoqda. Ilonboshlar yotibdi shuda. Maza qilib kutib. Solib olqadi. Qora salapanni olib dasturibdi. Mana shu ilonbosh bo'ladi. Mana. Bu bittasi. Mana bu ikkinchisi. Uchinchisini ustiga qarmoq shu qochib ketdi. Mana shu ilonbosh bo'ladi endi. Kutyapmiz. Ilonbosh o'rnini ko'ramiz. Bittasi. Mana bu ikkinchisi. Salapanni orqasiga turibdi. Tuzuk arziydi. Kutganga yarasha arziydi.
yerde. Tor yerde ya. Evet, tor yerde ambalar ekan Karp. Karp dedim bunu. Karas dedim. Arkadaşlar bugün maçı bitti. Balık boldu. Şimdi bana suya koyuverey desem ko'zidan ilib chiqibdi. Ko'zi ko'r, eyda qiynalayverman. Arziydi, buni olib ketsa ham bo'laveradi. Buni endi uyga olib ketamiz mana. Bu balıkni kim biladi? Bu balık karpmi, karasmi? O'rnab tushib ketmagan. Ha? Mana o'rnab tushyapti. Sizlarni salomlashyapti. Qani salomlashib qo'ychi. Kim biladi shu balıkni otini? Karpmi bu, karasmi? Mana. Ilgari karp deyiladi, endi hozir odamlar karas deyapti. Men tushunmayman shuni. Hali bir paytlar pomidorni o'zbeklar patinjon derdi, keyin hamma pomidor deb olganda mana do'stlar, ko'ringlar. Kimda qanday fikr bo'lsa fikrlaringni aytasizlar. Mayli sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu bitta karas desalaring karas, karp desalaring karp. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Meni kanalimga a'zo bo'linglar. Hop. Ana. Biz o'zi aslida Belamurovga keldik. Har usulda qilib ko'rdik. Oxirgi natija shu chuvalchang bilan karp ovlandi. Ilonboshga tashib ko'rdik, Ilonbosh olmadi. Belamurov hech qaramadi. Unga choptalab keldim ovorolib. Anjir berib ko'rdim, yemadi. Lekin mana bu karp meni kutib turgan ekan, mana chuvalchang eng universal narsa. Chuvalchangda o'laringlar. Laqa ham yuradi, sazan ham yuradi. Kerak bo'lsa mana karp ham yuradi. Ratallar ham yuradi. Misol hozir natija qilishga o'ni issiq o'tirib qilsam ratan ovlayman desam hamma yo'q, ratan bo'lib ketadi. Uni kim pishiradi, kim gezadi? Mayli sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda uchrashish hammamizga nasib qilsin.